Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, aziz nafaqaxo'rlar. Bugungi videomuz aynan siz uchun. Chunki unda aprel oyida amalga oshirishingiz shart bo'lgan 5 ta muhim narsani muhokama qilamiz. Bu ma'lumotlar shunchaki tavsiya emas, balki sizning moliyaviy barqarorligingiz, pensiya va boshqa ijtimoiy to'lovlarni o'z vaqtida va to'liq olishingiz uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega. Agar ushbu masalalarga beparvo bo'lsangiz, jiddiy moliyaviy yo'qotishlarga duch kelishingiz mumkin. Shuning uchun bugun men sizga juda muhim sirlarni ochib beraman. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring va agar kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirroq obuna bo'lish tugmasini bosing va videoga like qo'yishni unutmang. Bu biz uchun katta motivatsiya va siz uchun esa kelajakda yana shunday foydali ma'lumotlarni olish imkoniyati. Muammoning mohiyati aziz do'stlar. Eslashingiz mumkin. Ilgari pensiya tizimi ancha sodda edi. Bir marta hujjat topshirsangiz, keyin ko'p yillar davomida bu haqda qayg'urmasdingiz. Pensiyalar mexanik ravishda to'lanar agar katta o'zgarishlar bo'lmasa. Maxsus harakatlar talab qilinmasdi. Biroq so'nggi yillarda vaziyat tubdan o'zgardi. Pensiya tizimimiz modernizatsiya qilindi, qonunchilikka ko'plab yangiliklar kiritildi va raqamlashtirish jarayonlari joriy etildi. Bu bir tomondan. Pensiya olish jarayonlarini soddalashtirgan bo'lsa, ikkinchi tomondan nafaqaxo'rlardan doimiy e'tibor va ba'zi harakatlarni talab qilmoqda. Nima uchun shunday bo'ldi? Chunki davlat pensiya va ijtimoiy to'lovlarni adolatli va manzilli taqsimlashga intilmoqda. Bu shuni anglatadiki, pul aynan unga muhtoj bo'lganlarga belgilangan qoidalarga muvofiq berilishi kerak. Bu esa muntazam tekshiruvlar, ma'lumotlarni yangilash va ba'zida qo'shimcha tasdiq talab qiladi. Shuning uchun men bugun sizga aytadigan 5 ta narsa aynan shu zamonaviy talablarning natijasi bo'lib, ularni o'z vaqtida bajarish sizga nafaqat mablag'ni saqlab qolish, balki ba'zida qo'shimcha pul olish imkoniyatini ham beradi. Birinchi muhim narsa, pensiya va nafaqa oluvchining maqomini tasdiqlash yoki qayta ro'yxatdan o'tish bu juda muhim. Ayniqsa ba'zi turdagi nafaqalar va imtiyozlarni olayotganlar uchun. Hukumat ijtimoiy to'lovlarni samarali boshqarish maqsadida ba'zida pensiya oluvchilarning faol maqomini tasdiqlashni talab qiladi. Bu masalan, odamning tirik ekanligini yoki belgilangan hududda yashashda davom etayotganini tekshirish bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bu jarayon yilga 1 yoki 2 marta amalga oshirilishi mumkin va aprel aynan shunday tekshiruvlar uchun belgilangan oylardan biri bo'lishi ehtimoli bor. Kimlar uchun? Bu dolzarb. Agar siz nogironlik nafaqasi oluvchi bo'lsangiz, ba'zida nogironlik guruhi va sabablarini qayta ko'rib chiqish talab qilinishi mumkin. Bu esa tibbiy mehnat ekspert komissiyasining xulosasini yangilashni talab qiladi. Agar sizning tamak xulosangizning amal qilish muddati aprel oyida tugaydigan bo'lsa, siz zudlik bilan ushbu masalani hal qilishingiz va xulosani yangilashingiz kerak. Aks holda sizning nafaqangiz vaqtincha to'xtatilishi mumkin. Ikkinchidan, vafot etgan boquvchisini yo'qotganlik uchun nafaqa olayotganlar. Agar vafot etgan boquvchisi uchun nafaqa olayotgan farzandlarning yoshi aprel oyida bo'lindagacha to'lsa yoki o'qishini tugatsa, nafaqa to'xtatilishi mumkin. Ular o'qishni davom ettirayotganini tasdiqlovchi hujjatni taqdim etishlari shart. Uchinchidan, agar siz pensiya to'g'risidagi qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlar tufayli pensiya oluvchi sifatida qandaydir yangi imtiyozlarga ega bo'lgan bo'lsangiz, ushbu imtiyozlarni tasdiqlash uchun qo'shimcha ma'lumot talab qilinishi mumkin. Keling, real hayotdan bir misol keltiraylik. Andijon viloyatida yashovchi 52 yoshli Murod ota bir necha yildan buyon yolg'iz yashar edi. Uga har oyda uyiga pensiya kelib turardi. O'tgan yili hukumat aholini ro'yxatga olish bilan bog'liq jarayonlar doirasida nafaqaxo'rlarning faol maqomini tasdiqlashni talab qildi. Murod ota bu haqda eshitgan bo'lsa-da, katta ahamiyat bermadi. Chunki u har doim pensiyasini o'z vaqtida olib kelgan. Aprel oyida uning pensiyasi kelmadi. Murod ota pensiya fondiga borib so'raganda, uning faol maqomi tasdiqlanmagani sababli to'lovlar vaqtincha to'xtatilgani ma'lum bo'ldi. Unga shaxsini tasdiqlovchi hujjat, pasport bilan kelib, bir necha daqiqalik jarayonda ma'lumotlarni yangilash kifoya qilgan bo'lar edi. Murod ota darhol hujjatlarni yangiladi va bir necha kundan keyin uning pensiyasi o'tkazildi. Lekin bu unga bir muncha stress va sarsonlik keltirdi. Shuning uchun esdan chiqarmang. Pensiya jamg'armasidan yoki mahalladan sizning maqomingizni tasdiqlashni so'rab xat yoki SMS kelgan bo'lsa, uni zudlik bilan bajaring. Hozirda ko'plab ma'lumotlarni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali
MyGov.uz orqali yoki pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlariga murojaat qilib yangilashingiz mumkin. Ikkinchi muhim narsa pensiya indeksatsiyasi va qayta hisoblashlarni tekshirish. Har yili hukumat pensiya miqdorlarini inflyatsiya darajasiga yoki minimal iste'mol xarajlariga mos ravishda indeksatsiya qiladi, ya'ni oshiradi. Bu jarayon odatda yilning ma'lum oylarida amalga oshiriladi va aprel oyida aynan shunday yangiliklar joriy etilishi mumkin. Pensiya qonunchiligida qancha mehnat stajiga ega bo'lishingizga, qancha maosh olganingizga va boshqa ko'rsatkichlarga qarab pensiya miqdori hisoblanadi. Agar oxirgi paytlarda qonunchilikka o'zgarishlar kiritilgan bo'lsa, masalan, minimal iste'mol xarajatlari miqdori oshgan bo'lsa yoki pensiya hisoblashning yangi usullari joriy etilgan bo'lsa, sizning pensiyangiz ham qayta hisoblanishi mumkin. Kimlar bu haqda qayg'urishi kerak? Birinchidan, pensiyaga yaqinda chiqqanlar. Ularning hujjatlari hali to'liq ko'rib chiqilmagan bo'lishi va ba'zi ma'lumotlar aniqlashtirilishi talab etilishi mumkin. Ikkinchidan, ish stajida uzilishlar bo'lganlar yoki norasmiy ish joylarida ishlaganlar. Hukumat norasmiy mehnat faoliyatini legallashtirishga qaratilgan choralarni amalga oshirmoqda. Agar siz ilgari norasmiy ishlagan bo'lsangiz va bu stajingiz tasdiqlansa, pensiyangiz miqdori oshishi mumkin. Uchinchidan, pensiyadan keyin ham ishlashni davom ettirayotganlar. Agar siz pensiya yoshiga yetgan bo'lsangiz-da ish faoliyatingizni davom ettirayotgan bo'lsangiz, har 2 yilda bir marta sizning pensiyangiz qayta hisoblanishi mumkin. Bu pensiyaga qo'shimcha mablag' olish imkoniyatidir. Misol uchun, Farg'onada yashovchi 68 yoshli Zulfiya opa ko'p yillar davomida oddiy kasalxonada farrosh bo'lib ishlagan. Uning pensiyasi har doim minimal darajada bo'lgan. O'tgan yili hukumat qonunchilikka o'zgarish kiritib, ayrim kasb egalari uchun maxsus koeffitsiyentlar joriy etdi. Zulfiya opa bu haqda o'zi eshitmagan bo'lardi. Agar uning qizi bu haqda internetdan o'qib, onasiga pensiya jamg'armasiga borishni tavsiya qilmagan edi. Aprel oyida ular pensiya jamg'armasiga murojaat qilishdi va ma'lum bo'lishicha, Zulfiya opaning pensiyasi aslida kam hisoblangan ekan. Qo'shimcha tekshiruvlar natijasida uning pensiyasi avvalgi taxminan 70 ming so'mdan 960 ming so'mga ko'paytirildi. Bu Zulfiya opa uchun har oyda 130 ming so'm qo'shimcha daromad degani. Bu juda katta yordam. Shuning uchun agar siz pensiya indeksatsiyasi yoki qayta hisoblash haqida eshitsangiz, o'z pensiya jamg'armangizga murojaat qilib, sizning pensiyangiz ham qayta ko'rib chiqilganiga ishonch hosil qiling. Buni MyGov. Uz portalida mening pensiya hisobim xizmati orqali ham tekshirishingiz mumkin. Uchinchi muhim narsa, kommunal xizmatlar uchun subsidiya yoki kompensatsiyalarni tekshirish va ularni rasmiylashtirish bahor kelishi bilan ob-havo isiy boshlaydi. Ammo bu kommunal to'lovlar masalasini unutish kerak degani emas. Aksincha, aprel oyida ko'plab davlat organlari kelgusi kuz-qish mavsumiga tayyorgarlikni boshlaydi. Ko'plab nafaqaxo'rlar, ayniqsa kam ta'minlangan oilalar yoki yolg'iz keksalar kommunal xizmatlar, elektr, gaz, suv, issiqlik uchun davlat subsidiyalardan yoki kompensatsiyalardan foydalanish huquqiga ega. Bu imtiyozlar har yili qayta ko'rib chiqilishi yoki yangilanishi mumkin. Aprel oyida kelgusi isitish mavsumi uchun subsidiyalar uchun arizalar qabul qilinishi boshlanishi mumkin. Kimlar uchun bu muhim? Birinchidan, past daromadli nafaqaxo'r oilalar. Ularning daromadlari ma'lum bir darajadan past bo'lsa, ular kommunal xizmatlar uchun subsidiya olish huquqiga ega bo'lishlari mumkin. Ikkinchidan, nogironligi bo'lgan shaxslar, ular ko'pincha kommunal to'lovlar uchun qo'shimcha imtiyozlarga ega bo'lishadi. Uchinchidan, front orti, mehnat faxriylari, Chernobil fojiasi oqibatlarini bartaraf etish ishtirokchilari va boshqa imtiyozli toifadagi fuqarolar. Ular uchun ham qonunchilikda turli xil kompensatsiyalar belgilangan. Keling, Toshkentda yashovchi 75 yoshli Farhod aka misolini ko'rib chiqaylik. Uning pensiyasi uncha katta emas edi va u har oyda kommunal to'lovlar uchun katta mablag' sarflardi. U subsidiyalar haqida eshitgan bo'lsa-da, qayerga murojaat qilishni bilmasdi. Mahallasi raisi aprel oyida uyma-uy yurib, aholini subsidiya olish imkoniyatlari haqida xabardor qilar ekan. Farhod aka ham bu haqda bilib oldi. U darhol mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qildi va kerakli hujjatlarni, pasport, pensiya guvohnomasi, oila a'zolarining daromadlari to'g'risida ma'lumotnoma taqdim etdi. Bir oy ichida uning arizasi ko'rib chiqildi va unga kommunal xizmatlar uchun har oy 1,5 ming so'm miqdorida subsidiya ajratildi. Bu Farhod akaga nafaqat katta moliyaviy yordam bo'ldi, balki uning hayot sifatini ham
sezilarli darajada yaxshiladi. Shuning uchun agar siz yoki yaqinlaringiz yuqorida sanab o'tilgan to'yfalardan biriga kirsangiz, aprel oyida mahalla fuqarolar yig'iniga yoki ijtimoiy himoya agentligining hududiy bo'limlariga murojaat qilib, kommunal xizmatlar uchun subsidiya olish imkoniyatini tekshirishni unutmang. Bu mablag'ni o'zingizga qoldirishning qonuniy va oson yo'li. 4-muhim narsa. Mehnat stajini tasdiqlash va ish joyi ma'lumotlarini yangilash. Pensiya miqdori bevosita sizning mehnat stajingiz va ish haqingizga bog'liq ekanligini yaxshi bilasiz. Ba'zida eski hujjatlar, arxivda saqlangan ma'lumotlar yoki oddiy xatolar tufayli sizning haqiqiy mehnat stajingiz to'liq hisobga olinmasligi mumkin. Hukumat mehnat munosabatlarini raqamlashtirishga katta e'tibor qaratmoqda va bu jarayon eski ma'lumotlarni qayta ko'rib chiqish imkoniyatini beradi. Aprel oyida ko'plab tashkilotlar o'z xodimlarining mehnat daftarchalarini va elektron ma'lumotlarni qayta tekshirishlari mumkin. Bu esa sizga avvalgi ish joylaringizdagi stajni aniqlashtirish uchun noyob imkoniyat yaratadi. Kimlar uchun bu ayniqsa muhim? Birinchidan, pensiyaga yaqinda chiqqanlar yoki chiqish arafasida turganlar. Ular o'zlarining barcha ish stajlari to'liq hisobga olinganligiga ishonch hosil qilishlari kerak. Ikkinchidan, mehnat daftarchasi yo'qolgan yoki shikastlangan bo'lsa, bunday holda stajni tasdiqlash uchun arxiv ma'lumotlari yoki sud qarori talab qilinishi mumkin. Uchinchidan, Sovet davrida yoki mustaqillikning dastlabki yillarida xususiy korxonalarda ishlaganlar. O'sha davrlarda ba'zi korxonalar pensiya jamg'armasiga to'lovlarni to'g'ri o'tkazmagan bo'lishi mumkin. 4-dan, bir necha joyda part-time ishlaganlar. Ularning barcha ish joylaridagi staji to'liq hisobga olinganiga ishonch hosil qilishlari kerak. Keling, misol bilan tushuntiray. Namanganda yashovchi 15 yoshli Gulnora opa yaqinda pensiyaga chiqqan edi. Uning mehnat staji o'tgan yilni tashkil etardi, ammo pensiya hisoboti uning 27 yil ishlaganini ko'rsatdi. U bu haqda hech narsa qilmoqchi emas edi. Chunki u buni shunday bo'lishi kerak deb o'yladi. Aprel oyida mahalla fuqarolar yig'ini va pensiya jamg'armasi mutaxassislari birgalikda aholini ish staji masalalari bo'yicha qabul qilishni tashkil etishdi. Gulnora opa ham o'z mehnat daftarchasi bilan borib murojaat qildi. Ma'lum bo'lishicha, uning 1990-yillarning boshlarida bir xususiy korxonada ishlagan 3 yillik staji pensiya jamg'armasi bazasida yo'q ekan. Buning sababi o'sha korxona o'z vaqtida tegishli ma'lumotlarni taqdim etmagan ekan. Gulnora opaga o'sha korxonada ma'lumotnoma olish yoki arxivdan tasdiqlovchi hujjat topish tavsiya qilindi. U eski hujjatlarni topib, shu korxonadan olgan mehnat shartnomasining nusxasini taqdim etdi. Pensiya jamg'armasi xodimlari bu hujjatni tekshirib, uning stajini 30 yilga oshirishdi. Natijada Gulnora opaning pensiyasi har oyda qo'shimcha 7000 so'mga ko'paydi. Bu degani o'zingizning mehnat stajingizni tekshirish orqali siz qo'shimcha mablag' olishingiz mumkin. Shuning uchun aprel oyida o'z mehnat daftarchangizni va agar mavjud bo'lsa, elektron mehnat daftarchasidagi ma'lumotlarni pensiya jamg'armasi orqali yoki Maygobuz portalida tekshiring. Agar farqlar bo'lsa, zudlik bilan ularni to'g'rilash choralarini ko'ring. 5-muhim narsa. Maxsus aprel bonuslari yoki bir martalik to'lovlar haqida ma'lumot olish har yili hukumat. Ayniqsa bayramlar yoki muhim sanalar munosabati bilan nafaqaxo'rlarga, nogironlarga va boshqa ehtiyojmand qatlamlarga bir martalik moliyaviy yordam yoki bonuslar ajratishi mumkin. Aprel oyida mamlakatimizda nishonlanadigan Navro'z bayrami yoki 2-jahon urushidagi g'alabaning yubiley sanalariga bag'ishlab shunday to'lovlar e'lon qilinishi ehtimoli bor. Ba'zida bu to'lovlar avtomatik ravishda amalga oshiriladi. Ba'zida esa ularni olish uchun ariza topshirish talab qilinishi mumkin. Kimlar bunday to'lovlar uchun nomzod bo'lishi mumkin? Birinchidan, 2-jahon urushi qatnashchilari va nogironlari. Ular doimiy ravishda davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Ikkinchidan, frontda o'rta mehnat faxriylari. Uchinchidan, ijtimoiy himoyaga muhtoj kam ta'minlangan oilalardagi nafaqaxo'rlar. 4-dan, yolg'iz yashovchi va ijtimoiy himoyaga muhtoj keksalar. Hukumat doimiy ravishda bu toifadagi fuqarolarga alohida e'tibor qaratadi. Masalan, Navoiy viloyatida yashovchi 4 yoshli Shahnoza opa 2-jahon urushi davrida front o'rta mehnat qilgan. U bu yil Navro'z bayrami arafasida bir martalik pul mukofoti olishini kutmagandi. Odatda u bu haqda avvalroq xabardor bo'lardi. Ammo bu yil u biror sababga ko'ra eshitmay qolgan edi. Aprel oyi boshida u mahalla raisidan Navro'z munosabati bilan barcha front o'rta faxriylariga
500 ming so'm miqdorida bir martalik to'lov belgilanganini eshitdi. Bu pul uning pensiyasiga qo'shimcha tarzda o'tkazilishi kerak edi. Shahnoza opa bu pulni olish uchun hech qanday ariza yozish shart emas edi. Chunki u avtomatik ravishda uning plastik kartasiga o'tkazildi. Biroq agar sizda shunday to'lovlar e'lon qilinganligi haqida ma'lumot bo'lsa-yu, lekin siz uni olmagan bo'lsangiz, zudlik bilan mahalla fuqarolar yig'iniga yoki ijtimoiy himoya agentligiga murojaat qiling. Ba'zida ayrim sabablarga ko'ra to'lovlar kechikishi yoki texnik xatolar tufayli amalga oshmay qolishi mumkin. Shuning uchun bu kabi imkoniyatlarni o'tkazib yubormaslik uchun rasmiy yangiliklarni kuzatib boring va doimo so'rab surishtirib turing. Qoidalarga istisnolar, nozik jihatlar va kutilmagan vaziyatlar, har qanday qoidaning o'z istisnolari va nozik jihatlari bo'ladi. Yuqorida aytib o'tgan 5 ta masalada ham shunday holatlar mavjud. Kimlar ba'zi harakatlardan ozod qilinishi mumkin? Masalan, to'liq davlat ta'minotida bo'lgan nafaqaxo'rlar, qariyalar uylarida yashovchilar uchun ko'pgina hujjatlarni rasmiylashtirish yoki yangilashni muassasa ma'muriyati amalga oshiradi. Ular uchun ko'p hollarda shaxsan harakatlanish talab etilmaydi. Shuningdek, og'ir kasal bo'lgan yoki yotoqda yotgan nafaqaxo'rlar uchun qarindoshlari yoki vasiylari ularning nomidan harakat qilishlari mumkin. Bunday hollarda notarial tasdiqlangan ishonchnoma talab qilinadi. Ba'zi xizmatlar, masalan, pensiya indeksatsiyasi avtomatik ravishda amalga oshiriladi va buning uchun maxsus ariza talab qilinmaydi. Ammo yuqorida aytganimdek, buni tekshirib ko'rish har doim foydalidir. Cheklovlar va kutilmagan vaziyatlar men hujjatlarning noto'g'ri rasmiylashtirilishi eng ko'p uchraydigan muammolardan biri bu hujjatlardagi xatolar, ismlarning noto'g'ri yozilishi, sanalarning noto'g'ri ko'rsatilishi va boshqalar. Har qanday hujjatni topshirishdan oldin uni diqqat bilan tekshiring. 2. Muddati o'tgan hujjatlar. Pasport, nogironlik guvohnomasi kabi hujjatlarning amal qilish muddati o'tgan bo'lsa, ularni zudlik bilan yangilang. Aks holda sizning arizangiz rad etilishi mumkin. 3. Axborot etishmasligi. Ba'zan nafaqaxo'rlar zarur ma'lumotlarni o'z vaqtida ola olmaydilar. Shuning uchun rasmiy manbalarni pensiya jamg'armasi veb-sayti, MyGov.uz mahalla faollar doimiy kuzatib boring. 4. Firibgarlar. Afsuski, ijtimoiy to'lovlar bilan bog'liq firibgarlik holatlari ham uchrab turadi. Hech qachon shaxsiy ma'lumotlaringizni bank karta raqami, PIN kod, parola begonalarga aytmang. Agar kimdir sizga qo'shimcha pul va'da qilib, sizdan bank kartangiz ma'lumotlarini so'rasa, u holda bu firibgarlik bo'lishi ehtimoli juda yuqori. Barcha moliyaviy masalalarni faqatgina rasmiy muassasalar, bank, pensiya jamg'armasi orqali hal qiling. 5. Raqamlashtirishning afzalliklari. Hozirgi kunda ko'plab xizmatlarni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, MyGov.uz orqali masofadan turib amalga oshirish mumkin. Bu qariyalar uchun juda qulay, chunki u navbatlarda turish, transportda sarson bo'lish kabi qiyinchiliklardan xalos etadi. Agar siz internetdan foydalana olmasangiz, nabiralaringizdan yoki mahalla faollaridan yordam so'rashingiz mumkin. Amaliy maslahatlar. Siz nima qilishingiz kerak? Endi esa eng muhim qismga o'tamiz, aniq harakatlar rejasiga. Yuqorida aytib o'tilgan 5 ta muhim masalani hal qilish uchun quyidagi amaliy qadamlarni bajarishingizni tavsiya qilaman. 1. Pensiya va nafaqa oluvchining maqomini tasdiqlash uchun qayerga borish kerak? Eng avvalo, yashash joyingizdagi mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qiling. Agar ular ma'lumotga ega bo'lmasa, pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limiga boring. Qanday hujjatlar kerak? Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat, pasport, pensiya guvohnomasi. Agar nogironlik bo'lsa, TMI xulosasi. Agar vafot etgan o'quvchisi uchun nafaqa olayotgan farzand bo'lsa, o'qish joyidan ma'lumotnoma. Nima qilish kerak? Mutaxassisga vaziyatni tushuntiring. Kerakli blankalarni to'ldiring va hujjatlaringizni taqdim eting. Ma'lumotlaringizni yangilang. Jarayonni yakunlaganingizdan so'ng tasdiqnomani yoki qabul qilinganligi haqidagi chekni oling. Muhim eslatma. Agar sizga telefon orqali yoki shaxsan biron bir shaxsdan maqomni tasdiqlash uchun qandaydir bank karta ma'lumotlarini so'rashsa, buni rad eting. Bu firibgarlikdir. 2. Pensiya indeksatsiyasi va qayta hisoblashlarini tekshirish uchun qayerga borish kerak? Pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limiga. Alternativ ravishda MyGov.uz portali orqali qanday hujjatlar kerak? Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat, pasport, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi. Nima qilish kerak? Pensiya jamg'armasi mutaxassisiga murojaat qilib, pensiyangiz qayta hisoblangan yoki indeksatsiya qilinganmi so'rang.
Agar ishlashda davom etayotgan bo'lsangiz, ish joyingizdan ish haqi to'g'risida ma'lumotnoma olib borishingiz kerak bo'lishi mumkin. MyGov.uz portalida mening pensiya hisobim xizmati orqali o'z pensiya ma'lumotlaringizni bevosita ko'rib chiqishingiz mumkin. 3. Kommunal xizmatlar uchun subsidiya yoki kompensatsiyalarni tekshirish va ularni rasmiylashtirish uchun qayerga borish kerak? Mahalla fuqarolar yig'iniga yoki ijtimoiy himoya agentligining hududiy bo'limlariga. Qanday hujjatlar kerak? Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat, pasport, pensiya guvohnomasi, oila a'zolari tarkibi to'g'risida ma'lumotnoma, oila a'zolarining daromadlari to'g'risida ma'lumotnoma, ish joyidan, pensiya jamg'armasidan, kommunal to'lovlar uchun qarzlar yo'qligi haqida ma'lumotnoma. Nima qilish kerak? Tegishli mutaxassis bilan maslahatlashing, subsidiya olish huquqingiz bor yo'qligini aniqlang. Agar bor bo'lsa, ariza blankasini to'ldiring va barcha zarur hujjatlarni taqdim eting. Arizangizning qabul qilinganligi haqida tasdiq oling. 4. Mehnat stajini tasdiqlash va ish joyi ma'lumotlarini yangilash uchun qayerga borish kerak? Pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limiga yoki oldingi ish joyingizning kadrlar bo'limiga. Shuningdek, MyGov.uz portalidagi elektron mehnat daftarchasi xizmatidan foydalaning. Qanday hujjatlar kerak? Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat, pasport, mehnat daftarchasi, ish joyidan ma'lumotnomalar agar mavjud bo'lsa, ishga qabul qilish va bo'shatish to'g'risidagi buyruqlarning nusxalari. Nima qilish kerak? Pensiya jamg'armasi mutaxassisi bilan uchrashib, o'z mehnat stajingizni tekshirib ko'ring. Agar farqlar aniqlansa, sizdan qo'shimcha tasdiqlovchi hujjatlar talab qilinishi mumkin. Eski ish joyingizdan arxiv ma'lumotlarini yoki ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalarni olishga harakat qiling. MyGov.uz portalida elektron mehnat daftarchasidagi ma'lumotlarni shaxsan tekshiring. 5. Maxsus aprel bonuslari yoki bir martalik to'lovlar haqida ma'lumot olish uchun qayerga borish kerak? Mahalla fuqarolar yig'iniga, ijtimoiy himoya agentligining hududiy bo'limlariga yoki pensiya jamg'armasiga. Shuningdek, mahalliy ommaviy axborot vositalarini va rasmiy veb saytlarni kuzatib boring. Qanday hujjatlar kerak? Odatda bunday to'lovlar avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Lekin agar sizga ariza berish kerak bo'lsa, pasport va pensiya guvohnomasi talab qilinishi mumkin. Nima qilish kerak? Ushbu to'lovlar haqida rasmiy xabarlarni kuzatib boring. Agar sizga bunday to'lovlar belgilangan bo'lsa-yu, lekin siz ularni olmagan bo'lsangiz, tegishli idoraga murojaat qilib, vaziyatni aniqlashtiring. Umumiy maslahat: doimiy rasmiy ma'lumot manbalariga ishoning. Shubhali shaxslar yoki tashkilotlarning takliflaridan ehtiyot bo'ling. Agar sizda savollar tug'ilsa, pensiya jamg'armasining ishonch telefonlariga yoki ijtimoiy himoya agentligining kal markazlariga qo'ng'iroq qiling. Ular sizga to'g'ri va ishonchli ma'lumotni taqdim etishadi. Xulosa, aziz nafaqaxo'rlar, bugungi videomizda biz aprel oyida siz bajarishingiz shart bo'lgan 5 ta muhim taraflicha muhokama qildik. Bu pensiya va nafaqa oluvchining maqomini tasdiqlash, pensiya indeksatsiyasi va qayta hisoblashlarini tekshirish, kommunal xizmatlar uchun subsidiyalar masalasini hal qilish, mehnat stajini tasdiqlash va ish joyi ma'lumotlarini yangilash hamda maxsus aprel bonuslari haqida ma'lumot olish. Bularning barchasi sizning moliyaviy ahvolingizni yaxshilash va davlat tomonidan beriladigan imkoniyatlardan to'liq foydalanish imkoniyatidir. Unutmangki, pensiya tizimi doimiy ravishda rivojlanib bormoqda va unga kiritilayotgan yangiliklardan xabardor bo'lish sizning manfaatlaringizga xizmat qiladi. Bir oz harakat va e'tibor bilan siz ko'p muammolardan qutulishingiz va hatto qo'shimcha mablag' olishingiz mumkin. Shuning uchun men aytgan har bir masalani diqqat bilan ko'rib chiqing va zarur choralarni ko'ring. Agar sizda ushbu mavzu bo'yicha savollar paydo bo'lgan bo'lsa yoki o'zingiz duch kelgan vaziyatlar haqida gapirib bermoqchi bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldiring. Men har bir izon o'qib chiqishga harakat qilaman. Videomiz siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelajakda yana shunday muhim va dolzarb ma'lumotlar bilan bo'lishda davom etamiz. O'zingizni ehtiyot qiling va moliyaviy jihatdan doimo barqaror bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha